Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар, сиздер Дос ТВ YouTube каналы көрүп жатасыздар. Бүгүн 9 апрель болуп калды. 2023 жыл, туугандар. Кайсы? Жылдыз аке, канча деп атасыз уйду? 110. 110 миң, э? Канчанчы торпок экен ушул? Экинчи. Экинчи торпок, ургаачы экен, э? Сүтү канча экен эми? 7-8 берет экен. Так. Канча болду уй? Тарттым экен. 78 миң. Торпок ургачыбы? Эркек торпок. Канчанчы торпок экен эми экен? Үчүнчү торпогу. Күчтүү экен бирок. Жакшы экен. Мына вообще жин экен экен. Баякта жүрдүм, сага берейин дедим. Так. Кайсы уй бу авылда деген, а? Канча дейсиз экен шуну? Сатылдыбы? Канчага кетти? 73 миңге. Торпок ургач экен, а? Эркек торпок. 73 миңге. Ушулу канча болуптур? Канча болду ушул уй? Сатылдыбы? Канча болду эке? 75 миң, э? 65 миң. Торпок ургачыбы? Ургач торпок туугандар. Мынакей. Сүтү мындай экен. Өзүңүз акмак. Так, мына. Бука канча болду бука? 60 миң сом. Мына уй күчтүү экен бирок. Соодасы кызып атыптыр. Канча деп атасыздар аке? 100 миң сом. 100 миң сом, а? Торпок ургачы? Эркек торпок. Канча сүтү бар дедиңиз? 10 литр. 10 литр. Базар канча сурады экен сыр болсо? 90. 90 миң. Мынакей. 90 миң сурады дейт туугандар. Так. Канча дейсиз уйду? 110 миң эле арзан. Охо, мүйүзү жаман башкача го. Мүйүзү Алланын бергенин арасы. Канчанчы торпок эми ушул? Үчүнчү торпогубу? Канча сурады эми сыр болсо? Айтпай эле коеюн. Айтпай эле коесуз, э? Торпок ургач эркек? Эркек, э? 2 күндүк торпок. 2 күндүк. Сүтү канча берет эми? Билбейм. О канча дедиңиз эже? Канча дедиңиз муну? 100 миң, э? Торпок ургачы. Канчанчы торпок эми? Экинчи торпок. Жакшы мына. Үчүнчү боласың. О, майда күчтүү уй турат. Ала уйду канча деп атасыздар акелер? Канча деп сатып алдың? 130 миң, э? Сүтү канча берет эми сүттү? Биринчи туума экен. Сүттү канча берет аке? 12 литр берет. Торпок ургач эркек. Ургач торпок. Так, мынакей. Ала уй экен да? Жаш уй экен туугандар. Так, чоң уйлар канча деп атасыздар аке? 130 миң, э? Так, канчага сатылбады? Баа болду элек. Баа болду элек туугандар. Мынакей. Сүтү күчтүү экен, э? Сүттү канча берет эми? 10 литр берет. Торпок ургач эркек. Эркек торпок. 10 литр берет дейт туугандар, мынакей. Уйлар. Бу канча экен баасы? 130. Торпок ургач экен, а? Ургач экен. 130 миң сом. Мынакей туугандар. Так, мына жерде. Канча дейсиз уйду аке? 110 миң экен, а? Сүттү канча берет эми? Хозяин 10 литр десе мен 7 литр келе берем. Торпок эркек экен, же ургачыбы? Онча-мунча эркек торпок деп турган ургач. Ургач экен. Мынакей сүтү. Канча кылышты эми базар аке? 98. 98. 2000 кем 98. Канчанчы торпок эми сыр болсо билет, үчүнчү торпок, а? Ошко. Була туугандар. Эмнеде мындай болуп жүрөт? Мынакей. Жетим баласы. Так. Тарта берели туугандар, а? Өзү канча экен өзү? Же эне бала сатпа? Эне бала. Эне бала. Канча экен эне бала? 120 кам бар. 120. Торпок эркек. Ургач. Канчанчы торпок? Төртүнчү торпок, а? Төртүнчү, бешинчи ошондой. А. Баа болду аке. Канчага чыкты баасы? 80 миңге. 80 миңге. А, мынага 80 миңге чыкты дейт туугандар. 80 миңге. Охо. Сатылды аке? Өзүбү эне бала? Канча дейсиз муну? 100 миң сом экен бул дагы. 100 миң сом. Жакшы. Мынакей, торпок ургачы. 100 миң сом экен. Соода болуп атабы акелер, а? Канча болуп атат уй аке? Баасы? Баасы нече берген? Баасы канча экен баасы? 106 миңге сурашып тур туугандар ушул уйду. Торпок ургачыбы, эркекпи? Эркек. Эркек торпок экен. Сүттү канча берет эми көп? Сүттү. Мынакей туугандар. 106 миңге сурашып тур туугандар. Сүтү ушундай экен. Сүтү. Эми бооз уйлар тартам туугандар. Бооз уйлар. Канча болду экен ушул? 110 миң. Бооз экен, а? Бооз. 110 миң сом. Бооз сатылды экен? А? Болду, сиздер тартпайман, уйду тартам. Канчага сатылды ошондо? 68. Канча? 68 миңге, а? Мынакей. 68 миңге. Жакшы. Бооз беке бул? Канчада атасыз аке? 85 миң, а? Карды дагы канчанчы торпок аке? Үчүнчүбү? Үчүнчү. Канча кыз сурашты эми ушуга? 75. 75 миңге сурашты туугандар. Карды дагы үчүнчү баласы экен. 106 миңге калат. Бооз уйду канча кылышты экен базар? 84 миң кылды. 84 миң, а? Болду, болду. 84 миң. Канчанчы торпок ичидеги? Hozir men qudanlarga boraring deb keyin chiqib qolamiz aka televizorga. Bo'ldi, bo'ldi. 84 ga beryapsiz. Ikkinchi torpoq tug'anlar. Ikkinchi torpoq. Yo'q, jon ochmoq o'xshaydi. Ha, yangi ochma. Jon ochma qancha ekan bahosi? 85 deyapsiz. 85 ming, ha? Kami bor. Kami bor. Bozor surashdimi? Qancha qilishdi? 70 surashdi. Torpoq urg'achivi? Urg'achi. Sutni qancha beradi shul? 5-6 litr. 5-6 litr beradi. Bo'ldi hozir. Bunaqa. Qaysi bog'ilda adashın? Shu? Juvuna 108 ming so'm. Qaysi? 108 ming so'm bu. Shunda qanchadan bo'lib qoladi? 54 mingdan, ha? Buni torba urg'achivi? Urg'achi ekan tuganlar. Jon ochma o'xshaydi, ha bular, ha? Jon ochmami? Jon ochma. Jon ochmagan tuganlar, managa. Ekovi. Do'stuvi YouTube kanali bu. Bu da kuchli ekan. To'rpoq erkakmi ekan, urg'ochivi? Erkakmi? Erkak. Erkak, ha? 108 ga bog' oldi, shunda? Ekovi, ha? Кандайсыз, жакшыбы? Мына кетип бул 108 миңге. 500 сом айтган. 500 сом. Так, мына жерден өтөбүз. Туугандар, биздин каналга дагы деле катталбагандар сөзсүз подписаться кнопкасын басыңыздар. Анан бир-бирден лайкты басып коюңуздар, туугандар. Видео жаккан болсо. Алабы кимден алабы? Сизден беке? Канчада атасыз? Буну 100 миң деп атам. 100 миң сом, а? Бооз кысырбы? Бооз. Бооз, э? Бооз. 20 күндө тууган. 20 күндө тууган. Торпогу канчанчы торпок эми ичидеги? Ичидеги үчүнчүсү болот. Үчүнчүсү. Үчүнчү торпок. Канчага соода болду экен эртең менен? Бул 73-ке чыкты. 73-ке чыгыптыр туугандар. Жакшы экен, соодаңыз берсин, а? Тынч болуң. Канча экен ушул аке? 65. Бооз кысыр? Кысыр, а? 65 миң. Ушу канча болду аке? 74. Кысыр бекен? Кысыр экен, ошо Тажикстандагы кишилер алды. Кысыр. Кысыр экен. Кысыр 74 миң болуптур. Канча дейсиң аке муну? 140. 140, а? Бул да кысыр. Кысырлар. Сураштыбы эми аке? 110 кылыш. 110 миң сом. Жакшы аке, соодаңыз берсин, а? Мынакей 110 миң сом. Канча экен болсо аке? 120. 120 миң сом, а? 94-кө сураштыр туугандар ушул. Семиз кысыр уйду. Жакшы экен, бирок семиз экен. Жакшы экен, соодаңыз берсин, а? Так. Ушу канча экен аке? Канча дейсиз шуну аке? 70 деп атам. 70 миң, а? 70 миң сом. Канчага сатылбады эми эртең менен? Эртең менен 63 сатылды. 63-кө баа болуптур туугандар. Так. Мынакей туугандар, биз толук көрсөттүк Ноокаттагы мал базарды колдон келишинче. Сиздер ой, комментарий, лайк басып коюңуздар туугандар. Бизди колдоо иретинде. Канча болду ушул? 75 сурашам. 75 миң сурашыптыр шуну. 75 миң.